Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Yana bir bor sizlar bilan g'oyibona diydorlashtirganimizdan juda ham mamnunmiz. Mana bugun Andijon viloyati Baliqchi tumanida 14-chi yanvar ko'tarinki ruhda o'tkazilmoqda. Bizni barcha yurtdoshlarimizni mana shu fursatdan umumiy foydalangan holda barcha yurtdoshlarimizni vatanimiz posbonlarini 14-chi yanvar vatan himoyachilar kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Har kimimiz mana shunaqa chiroyli bayram bo'lishini tilakdoshmiz. Aziz vatandoshlar, mana shu chegara postlarida turgan askarlarimiz hammalarga kuch-quvvat, omad, muvaffaqiyat tilaymiz. Bayramingizlar yana bir bor muborak bo'lsin deymiz. Bugun mana Baliqchi tumani ijodkorlari birgalikda ozgina bo'lsa ham sizlar bilan birgalikdamiz. Kayfiyatni ko'taringlar, birgalikda davom etamiz. Agar sen bo'lsang, bo'lsam kiraman, u deb qo'ysam Hurmatli Baliqchi tumani hokimi Jasurjon Odiljonov, Baliqchi tumani hokimligi, Baliqchi tumani mas'ul tashkilotlari bilan pantalonlashga tayyor. Baliqchi tumani mudofaa bo'limi podpolkovnik Sharif. Erkin. Diksan. Roslan. Pantalonlashga yurish uchun kolonna bo'lib, oralab masofa 20 qadam. Qadam. Thank you.